Raddomda oldi, ko'rdim sizni. Aytmoqchi o'g'il ko'rib oldim. Ikkinchisi ham o'g'ilmi? Uchinchisi qada 3 ta o'g'lim bo'ldi. Yoki umri bilan bergan bo'lsin aka, uzr qizim. Alo, o jonim qizim. Voy asali meni, bo'ldi, nima bor ey qizim? Bo'pti jonim, xo'p. Qarang, qiz mehribonda deyman baba. Nima bor ey desam, o'zingiz kelsiz bo'ldi deydi. Qara. Qiz bo'lakcha, kechma 11 gacha kutib o'tiradi. Borsan bo'yinlarini kutib olaman. Mazada qiz. O'g'il ham yaxshi-ku. Ha, o'g'il nimasi yaxshi? 4 yoshdan keyin bemaza chiqib ketadi. Qiz boshqa. Ha aka. Men ham bitta qiz ko'rib olishim kerak-da. Ha, bo'ldi, litseyni olish kerak edi uning uchun. Qanaqa litseydan? Bo'ldi, sovqatib ketdimi? Bo'lmasa yo'lda oxirgacha yuring aka. U yoqqasa, Qiz kerak bo'lsa yuring, bo'lmasa mang, zarilmas bizga. shunda aniq qiz bo'lamiz, Bo'ladi. Davay. Yo'qchi. Baniyat shifo. Uy, yomon sovuq-ku. Sovuqda endi nima qilish Qancha kerak? o'tirish kerak? 20 minut o'tiring yetadi aka. 20 minut. Ha. Yomon sovuq ekan-mi bitum? Qarang. Uy, sovuq. Vahima qilmang, nima sovuq? Sovuqmas bu. Bor muzga chiqib ket. Nima? Muzga? Kerak emas muz, mana o'zi sovuq ekan normali. Aka solaylik, men aytyapman lekin. Yo'q, sovuqligi yetadi. Bo'ldimi? Chiqaraveramiz. O'zingiz bilasiz, yo'qcha tursin. Bo'ldimi? Sovqatib ketdim-ku. Ha, sovuq ko'rish shunaqa sovuq bo'ladi-da aka. Endi 33 gradusga tushibdi. Yana 2 gradus tushirsak, Fatima Zuhrani dadasisiz-da. Hamidovaga kim? Men? Tabriklayman. Nima bo'ldi? Qo'chqordek o'g'il. O'g'il? Men qizga litseyni qiluvdim-ku. Ha? Aka. Ha, biz sizga ashib paytda tog'oraga mustalaysiz desak nima deysiz? Aka.